Samarqand viloyatining shahar va tumanlarida, ko'cha va xiyobonlarda manzarli daraxt ko'chatlarini ekish, ularni parvarish qilish madaniyatini shakllantirish maqsadida daraxt ek, hayotingni yashnat shiori ostida o'tkazilayotgan aksiya doirasida Samarqand shahrida ekologik marafon bo'lib o'tdi. Samarqand viloyati uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish boshqarmasi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi hamda Ovozi Samarqand gazetasi hamkorligida tashkil etilgan yurish marafoni ishtirokchilari Ko'ksaroy maydonidan universitet xiyoboni va Xo'ja Ahror vali ko'chalari orqali Nodir Devonbegi madrasasigacha bo'lgan asosiy ko'chalarda harakat qilishdi. Bugungi aksiyani o'tkazishdan asosiy maqsad albatta atrof muhitni muhofaza qilish va yashillikni yanada rivojlantirishdan iboratdir. Ovoz Samarqand gazetasi tomonidan bu kabi aksiyalarni muntazam o'tkazib turish va hamkorlikda yana ko'plab shu kabi aksiyalarni uyushtirish rejalashtirilgan. Shahrimizni bugungi qiyofasini yashnatib turgan manzarli daraxtlarni asrab-avaylash, yangi ko'chat va gullarni ekish, ekologik madaniyatni yuksaltirish orqali atrof muhitni toza saqlash maqsadida tashkil etilgan tadbirda mehnat faxriylari, davlat va jamoat tashkilotlari xodimlari, faol yoshlar va keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi.